O'zbekistonda qish, Toshkentda oppoq qor quvonchi. Viloyatda esa qora qish tashvishi. Sovuq va zulmatda bolalaringni qanday ovutasan? Lekin qahraton va zimistonda kayfiyatni ko'tarish hammaga ham oson emas. Ko'plab o'zbekistonliklar uchun bugunning bosh mavzusi gaz va svet yetishmovchiligi bo'lmoqda. Iltimos qilib qolamiz butun xalqimiz nomidan elektr energiyasini qish faslida uzluksiz ta'minlab berishsa. Bunaqa qarilar bor, yosh bolalar bor, bemorlar bor. Qiyin bo'ladi-da. Mana o'zimizni onamizdan ko'rpaga o'ranib yotishibdi. Shu gaz svet bersa bo'ladi, ayniqsa mana shu qish kunlarida. Hozir xo'p bizda o'tin bor ekan, mana yoqyapmiz, mana o'tinimiz. O'tini bo'lmaganlar nima qiladi? Endi tappi yoqadida, o'sha tappisi bo'lmagan iloji yo'q, ko'rpaga qalin bo'lib o'ralar. Kasalliklar chiqadi keyin, kasal bo'ladi. Is gazidan qancha-qancha qurbonlar bo'ldi. Sovuqda gaz yo'qmi? Tok kerak. U ham bo'lmasa, chora faqat o'tin, ko'mir yo tappi. Odamlarning aytishicha, bir oilaga bir qishlik o'tin ko'mir 200-300 dollarga tushishi mumkin. Xullas, ohunolalar Sinatgacha ham yetib bordi. Minglab odamlarni murojaatini e'tiborga olib, hozir mana shu masalani maxsus o'rganib chiqishingizni so'raymiz. Tez kunlarda o'rganib, qo'mitada tanqidiy qilib ko'rib chiqasizlar, hamda kerak bo'ladigan bo'lsa, yalpi majlisga shu masalani tegishli vazirlarning hisobotlarini qo'yamiz. Nima uchun aholiga davlatimiz rahbari tomonidan shuncha qilinayotgan islohotlar, lekin joylarga yetib bormayapti? Nima uchun gaz svet joylarga yetib bormayapti? Mana shu savolga biz javobni olishimiz kerak. O'zbekiston energetika mulozimlari sovuq kunlarda elektr quvvat taqchilligini aholi uni ko'p ishlatayotgani sababli deb izohlashdi. Lekin O'zbekiston chetga gaz va elektr quvvat sotadi. O'zbeklar bu borada o'z noroziliklarini endi she'r rasmlarda ham ifoda etishmoqda. Qashqadaryolik bir shoir akamiz she'r yozishibdi, uni chiroyli qilib kecha Facebookda post qilgandim. Tan berarlar Qashqadaryoga, har sohada chiqadi yorib, lekin tappi terar bolalar gaz konini yonida borib. Ko'mir yoqib chiqmas unimiz, o'tin tanqi sovuq tunimiz, tezaklarga qoldi kunimiz, zangori olovli quvurlar. Ayrimlar energiyaga boy davlat uni sotishdan oldin o'z xalqini ta'minlash kerak deb ham aytishadi. Biroq taqchillikning bosh sababi tok va gazni chetga sotishmi yo boshqami? Ishlab chiqarishni ham ko'paytirish kerak deb hisoblayman. Nimaga? Chunki masalan 1990 yillarda O'zbekiston bir 50 milliard kilovat soat elektr energiya chiqargan bo'lsa, bugungi kunda bir 60-65 milliard kilovat elektr energiya chiqaradi. Ya'ni bir 20-25% ko'paygan. Lekin aholini soni O'zbekistonda bilasizlar bir 55-60% ko'paydi shu yillarning ichida. Ishlab chiqarish ham hajmi shunaqa ko'paydi. Shuning uchun rostdan ham qish faslida bu yetishmovchilik bor. Nima qilish kerak? Albatta bunga juda katta investitsiyalarni olib kirish kerak, chunki ichkaridagi o'zimizdagi mablag' yetishi juda qiyin. Ichkaridagi aholiga shu gaz ta'minotini uzilishlari ichkaridagi gaz tizimini eskirganidan, ya'ni uni modernizatsiya qilishiga unchalik ko'p mablag' bo'linmaganidan deb hisoblanadi. Endi lekin yaqin o'rtada unga juda ko'p mablag'lar bo'linib, shu gaz ta'minoti ham yaxshilash masalasi turibdi. Bo'ldi, boshladik. Xolasi bir yuzni istasak, shu muammo istish bo'layapti-da, muammo. Chunki energiya taqchilligi O'zbekistonda surunkali ko'rinish kasb etib ulgurdi. Va bu holat hozir shaharlarga, hattoki poytaxt Toshkentda ham kuzatilayotgani haqida xabarlar bor. Qiyinda qiyin, qishda bir kuni qiyin, badan. Uzoq yillardan beri yaxshilanmayotgan energiya tanqisligini O'zbekiston qanchalik tez tuzata oladi, ma'lum emas. Odamlarga esa hozir shu kecha kunduzda issiqlik va yorug'lik kerak bo'lmoqda.